Türkiye Tashqi ishlar ministri Mavlud Çavuşoğlu Germaniyaning Myunxen shahrida o'tkazilgan 56-navbatlik Myunxen xavfsizlik yig'ini jarayonida Xitoy Tashqi ishlar ministri Wang Yi bilan ko'rishganda Uyg'urlarning vaziyati haqida muzokara olib borganligini bildirdi. Türkiye A Xabar kanalının ziyaretini qabul qilganda Çavuşoğlu mayli Rais Erdoğan'ның Xitoy rahbarlari bilan o'tkazgan uchrashuvlarda bo'lsin yoki Birlashgan Davlatlar kishilik huquq yig'inlarida bo'lsin Uyg'urlarning vaziyati haqida andishlarini o'tirg'i qo'yib kelganligini aytdi. Biz ularga ochiq aytdik. Uyg'urlar Xitoy davlatining fuqarosidir. Cho'qim birinchi sinf fuqaro muomalasiga erishish kerak dedi. Çavuşoğlu Sharq Turkistonga avatildigan Turkiya hay'atining u yerdagi faoliyati, qayerga berib kimlar bilan ko'rishadiganligi haqida talablarni tayyorlaganligini, bu vaqtda Xitoy bilan kelishilsa hay'at avatadiganligini bildirdi. O Xitoy tarafning hatto Uyg'urlar turk emas degandek uchurlarni yetkazganligi haqida to'xtalib, Uyg'urlar turkdir. Biz ularga majburiy turkcha o'rgatmadik. Ular o'zlari bizdan yaxshi turkcha biladi. Bunda qarashning to'g'ri emasligini Xitoy tarafga do'stona shaklda yetkazdik dedi. Çavuşoğlu yana Uyg'urlar bilan til, tarix va madaniyat jihatdan beg'imiz bor. Uyg'urlarning masalasiga aralashish Turkiyaning tabiiy huquqi dedi. Shundaqla Turkiyaning Xitoyning egilik huquqiga hurmat qiladiganligini ta'kidladi. Shvetsiyada yashayotgan Odil Hokimjon Sharq Turkistondagi oilasi va urug' tuqqanlar haqida guvohlik berdi. Odil Hokimjon o'zining 1997-yildagi 5-fevral G'ulji qirg'inchiligidan keyin 3 qatim Xitoy turmasiga tashlanganligini va keyincha hijrat yo'lini tanlab, oilasini qoldirib qo'yib, chet elga chiqqanligini bildirdi. O G'ulji shahri 6 shahar mahallasi 22-nomerlik uyda o'ltirishliq 71 yoshlik pensiyaga chiqqan o'qituvchi dadasi Hakimjon, 66 yoshlik pensiyaga chiqqan onasi, o'g'il qizlari va qarindoshlari bilan 4 yildan buyon hech qanday aloqa qilolmaganligini bildirdi. Eng oxirgi qatim 2016-yili ular bilan telefonda ko'rishgandan keyin oilasi haqida uchur olmaganligini aytgan Odil Hokimjon xalqaro kishilik huquq tashkilotlaridan oilasi va Xitoy zulmiga uchrayotgan boshqa Uyg'urlarga yordam berishni talab qildi. Xitoy yangi tipli koronavirusiga qarshi tadbir sifatida pullarni dezinfeksiya qilishga boshladi. Xinhua to'rining xabar qilishicha, Xitoy Markaziy xalq bankasi bayonot e'lon qilib, Wuhan virusining texnik keng tarqalishiga taqobil turish uchun pullarni karantina qilganligini uqtirdi. Bayonotda aytilishicha, infraqizil nur va yuqori temperatura orqali dezinfeksiya qilingan pullar 7 kundan 14 kungacha saqlangandan keyin kerak bo'lganda xaridorlarga yangi pul berilgan. Karantina qilingan pullarning kuzatish muddati to'shgandan keyin rasmiy bozorga selinadi ekan. Xitoyning Wuhan shahrida o'tirg'i chiqqan yangi tipli koronavirus sababli Xitoydan boshqa yana 5 davlatda o'lim ahvoli ko'rildi. Tayvan Sahya ministerligi 60 yoshlik bir shofirning Wuhan virusi bilan yuqumlanib o'lganligini e'lon qildi. Egilishicha, bu kishi hech qachon Xitoyga berib boqmagan, yuqumlanguvchilar bilan uchrashmagan. Lekin u Xitoy, Hong Kong va Omindan kelgan sayohatchilar bilan uchrashgan. Tayvandan boshqa Filippin, Hong Kong, Yaponiya va Fransiyadami Wuhan virusi sababli o'lim xabarlari o'tirg'i chiqqan edi. Xitoy doiralarining bildirishicha, navbat Xitoyda koronavirus sababli o'lganlar soni 1771 ga chiqqan bo'lib, yuqumlanguvchilar soni 71 mingdan oshgan. İran prezidenti Ruhani biz urushga qarshi Amerikaliklarni urush peshida emas deb o'ylaymiz. Chunki Amerikaliklar urushning o'zlariga ziyon olib keladiganligini obdan biladi dedi. Ruhani poytaxt Tehronda o'tkazilgan muxbirlarni kutilish yig'inida kun tartibidagi masalalar haqida savollarga javob berdi. Ruhani Amerika yadro kelishimiga qaytib kelmaguncha va embargolar oxirlashmaguncha Eronning suhbat o'tkazmaydiganligini ta'kidlab mundaq dedi. Ig'ir sharoit ichida bo'lsaqmi, oldingi yilga qaraganda bu yil yaxshi o'tdi. Amerikaning embargolarini yangdik. Hech bir vaqt ojiz bir holatda suhbat ustida o'ltirmaymiz. Biz oxirida dushmanni suhbat ustida o'ltirishga majburlaymiz. 2013-yil shundaq bo'lgan edi.
hozirmi shundoq bo'ladi.